Alim to'y, assalomu alaykum. Aka, 20 K qut bo'lsin. Bo'l. Assalomu alaykum. Aka, minaki aka, 20 K bombon SMdan minaki sizlarga. Bo'ldi, rahmat. 20 mingta bo'ldi, akalar. Ova, Rahmat sizlarga. 20 ming K bo'libdir. Aravon eli, Aravon shahri. Ne deysiz, aka, Aravon eliga? Aravon eliga только rahmat aytaman. O'sha el meni поддержка qilsa, boshqa birov поддержка qilmaydi. O'sha Naki? поддержка qilib turgan el uchun rahmat aytaman. Эми az bo'lsa dag'i, aka, o'sha мороженое менен juvamiz-da, aka. O, xudo xohlasa, kishi rahmat. И как раз bizga hozir osh обещать qilib turadi. Ha? Ha. Bo'ldi. Osh beraman deb. 20 ming K bo'ldingiz, aka. Qanday bo'ldingiz, bir ko'ramiz hozir. El magazinda qantib olib borasiz, bir ko'ramiz-da. 20 ming K bo'lgan esabidan biz hozir эми Алим ТВni ko'ramiz hozir, qantib olib boradi Instagram bog'chasini. Эмнеден баштайсыз эң birinchi, эң негизгиси эмнеден башталат, кандай болот? Сизде эң биринчилик юмор менен башталат да? Nimanimi? Ооба, Instagramda, ооба. Reklamada endi iloji boricha ko'rayotgan odamga haligi Ko'proq, boshlanishida haligi assalomu alaykum deb injiqlanishni ko'rib aytaylik. Кандай нерсе жок. Iloji boricha boshlayotganda уже haligi Сразу юмор менен баштап. Сразу уже ne bo'layotganini turib, уже qiziqarliroq bo'lsin deyman. Ооба. Kinder, koreys kinderda. Koreys kinder. Bular аябай sifatli. Hozir bunday виселька ilib qo'yganda ko'rinadi bunalar. Mashalloh. Bu tovarni ko'ryapsiz. O'ta sonli Bular ekan, aka. Ha, виселька ga ilinmagan, 199 so'mdanmi, o'shandayda. Qarmag'ani o'shanda, aka. Ha, любой штук 199 so'mdan. Qarmag'ani o'sha 190 so'm. Qarasangiz аябай sifatli. Ооба. Ha, mana bu 199 so'mdan. Корейский, bu original tovarlar. Ооба. Баардыгыны этикеткасы бар экен. Кийилип алган, бу эмес, жаңы, прямой өзүбүзгө келген Эл магазиндан. Ушул жерде Абдулла Хашимов 18, Комсомольский көчө, Абдулла Хашимов 18, экинчи кабатында. Ya bu akalar bunday aytay, vokzaldan madrasaga yurgan yo'limiz bor, kommunizmga. Shu Mo'lbuloq bankda o'tganda chap qo'l tarafimizda El magazin, ikki etaj, katta eski Karim Hoji akamni samovarini o'rniga tushgan akalar, kelaveramiz mana shu yerdan. Jaydacha aytib berdi. Birinchi bolangizga olasiz, qolgani u beshinchi bolangizgacha yetadi-da. Ушул жерден бүт баардык жаңы кийим кечектерди алып кетсеңиз болот. Холодок. Жайда, ооба, жайда маза кылып кийип жүрө турган аравандык ака үкелер сиздерге сонун сунушта. Арзан, качествосы өтө сонун, 500 сомдон экен. Кара Суу базарында же болбосо Ошто деле ошондой баа болсо керек, бирок башка жерде кымбатыраак. Сол Мына 300 сом экен. А, мына 300 сом 300 сомдон экен. башка. Холодок 300 сом экен. Короче, 200 сом, 300 сом, 400 сом, 500 сом. Бизде эң кымбат нерсе 1500 сом, 1600 сомго чейин. Буюрса, тандоо ар дайым сизде, тандоодо адашпаңыз. Алим ТВ дагы бир жолу, ака, 20 К кут болсун, ака. Bo'ldi, rahmat. Ammo bu reklamalar jaydarinskiy, при этом стильный bo'ldi. Gap yo'q.